oksidlanish qaytarilish 53 uchinchi test o'zbekcha to'plamda 52 ikkinchi test ruscha to'plamda quyidagi reaksiyani tugallang va tenglang kislorod tutgan molekula tuzilishi moddalar oldidagi tuzilishli moddalar oldidagi koeffitsientlar yig'indisini toping mis sulfidi plyus nitrat kislota reaksiya natijasi hosil bo'libdi. mis 2 nitrat plyus oltin yugurt plus no plyus suv demak bu yerda de oltin yugurt minus ikki mis plyus ikki demak mis plyus ikki o'zgarmayapti oltin yugurt demak minus ikki oltin yugurt nolga o'zgaryapti va azot plyus besh azot plyus beshdan azot plyus ikkiga o'tyapti ya'ni mana bu noda plyus ikki azot endi uchta elektron berdi, berdi yerda esa ikkita elektron nisbat 3 ga 2. Xo'p. demak oltinai gugurtli modda yoniga 3 qo'yishim kerak ya'ni mana bu sulfidi yoniga va oltin gugurtni yoniga 3 qo'yaman nitrat kislotani yoniga 2 qo'yaman Ha, bu yerda o'zgarmagan nitratlar borligini hisobga olish kerak chunki qarang Plus 5, besh bu yerda ham plyus besh demak nitratlarni hammasi o'zgarmagan o'zgarganlari ikkita ya'ni mana bu no o'zgargani va uchta mis bo'lgani uchun buyerda mislarni uchta qilaman oltita nitrat bo'ladi bu ikkita bilan sakkizta bo'ladi sakkiztadan ikkitasi o'zgargan oltitasi o'zgarmagan demak hammasi sakkizta ikkitasi o'zgargan oltitasi o'zgarmagan mana bu yerda endi suvni yoniga to'rt qo'yishim kerak vodorodla tenglashishi uchun kislorod tutgan molekula molekulyar tuzilishli moddalar kislorod tutgan molekulyar tuzilishli modda ho'p mana bu tuz kislorod tutgan lekin molekulyar emas vodorod molekulyar no demak molekulyar nitrat kislota ham demak molekulyar tuzilishli sakkiz plus ikki plyus to'rt demak bu yerdan olti o'n to'rt bo'ladi yig'indi он торт а вариант